O'lsang kim yig'laydi? 40-bob. Maymunga o'xshab fikrlashni to'xtat. Hayotning eng yaxshi ne'matlariga egalik qilish uchun har kuni, har soat, har daqiqada ongli va mazmunli yashay bilish kerak. Albert Camus yozganidek, kelajakka nisbatan haqiqiy saxiylik hammasini hozirga bag'ishlashdir. Biroq bizning fikr o'ylarimiz deyarli hamisha to'g'ri kelgan joyda sentrab yuradi. Biz ishga ketayotib yo'ldagi sayrdan rohatlanmaymiz. Aksincha, boshliq bizni qanday so'zlar bilan kutib olishini, tushlikka nima yeyishimizni yoki bolalar maktabdan qanday baho olib kelishini o'ylab boshimizni qotiramiz. Bizning fikrlarimiz sharq hikmatlarida aytilganidek, zanjirlarni uzib qochgan va o'zlariga bir soniya dam bermasdan u yoqdan bu yoqqa sakrayotgan maymunlarga o'xshaydi. Agar o'zingizda ayni vaqtga nisbatan ongli munosabatni rivojlantirsangiz, diqqat e'tiborni mashq orqali kuchaytirsangiz, nafaqat tinch xotirjam yashay boshlaysiz, balki o'zingizning intellektual salohiyatingizdan to'la foydalana olasiz ham. Sizning e'tiboringiz uchun shunchalar ko'p chalg'ituvchi omillar musobaqalashib turganida, ong lazer nuri kabi bir nuqtada jamlanish o'rniga har tomonga sochilishga, kuchini turli yo'nalishga sarflashga majbur bo'ladi. Shunga qaramasdan men sizni xursand qilaman. Ayni hozirgi vaqtga diqqat bilan munosabatda bo'lishni mashq orqali qisqa muddatda o'zlashtirib olish mumkin. Eng yaxshisi maymunga o'xshab fikrlashni bas qilish. Buning uchun esa men e'tiborli o'qish deb nomlagan usulni qo'llash joiz. Har safar xayollarga berilib ketganingizni sezganingizda yoki xavotir tashvishlar sizni mutolaadan chalg'itayotganida sahifaning o'ng tomoniga belgi qo'ying. Bu oddiygina odat sizga diqqat e'tiboringizni bir joyga jamlay olishdagi palapartishligingizni anglatadi. Anglash o'zgarishlar tomon tashlangan birinchi qadam ekan. Bu ong shuringizni sizni xotirjam etadigan, yorqin fikrlashga da'vat etadigan ko'nikmalarni ishlab chiqishga yordam beradi.